O'zbekistonga g'arbiy Qozog'iston orqali 12-13 noyabr kunlari sovuq havo kirib kelishi kutilmoqda. Podrobna.uz saytining O'zgidromet markaziga tayanib yozishicha, Rossiyaning Yevropa qismida hosil bo'lgan sovuq havoning O'zbekistonga kelishi natijasida harorat keskin tushib ketadi. 12-15 noyabr kunlari havo harorati tunda -2, -7 darajagacha soviydi. O'zbekistonning shimolida havo harorati -13 gacha tushib ketishi taxmin qilinmoqda. Yoqqan yomg'ir qorga aylanishi mumkinligi aytilmoqda. Havo haroratining keskin tushib ketishi dalada paxta terayotgan terimchilarni qiyin ahvolga solib qo'yishi aytilmoqda. O'zbekistonda shu vaqtgacha bir necha marotaba qor yoqqan bo'lsa-da, paxta terimi to'xtatilgani yo'q. Rasmiylar ham paxta terimini hali beri to'xtatish niyati yo'qqa o'xshaydi. Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida 9 noyabr kuni tibbiyot sohasiga bag'ishlab o'tkazilgan video selektorning so'ngida paxta masalasi alohida gapirilgani aytilmoqda. Majlisda paxta terimi respublika bo'ylab 10-dekabrgacha davom etishi tayinlangan. Xabar berilishicha, paxta bo'yicha nazorat prokuratura organlariga topshirilgan. BBC ushbu xabarni tasdiqlatish uchun rasmiylar bilan bog'landi, biroq hozircha bu xabar na tasdiqlandi va na inkor qilindi. Topshiriqdan so'ng joylarda paxta terim atriyatlari qayta tuzilgani aytilmoqda. 12 noyabrga kelib, respublikadagi birorta ham viloyat paxta rejasini bajarmagan. Davlatga paxta topshirish bo'yicha birinchi o'rinda ketayotgan Buxoro shartnomadagi 91% paxtani terib olgan. Hozirgi suratda paxta terilsa, viloyat 7-dekabr Konstitutsiya kuniga rejani bajarishi mumkin. Respublika bo'yicha bu ko'rsatkich 76%dan ko'proqni tashkil qiladi. Terimga chiqayotganlar dalalarda paxta deyarli qolmaganini aytmoqda. 28-oktyabrdan boshlab olingan ma'lumotlarda terim suratining tushib borayotganini ham ko'rish mumkin. 12-noyabr kuni respublika bo'yicha 0,27% paxta terilgan, ya'ni 1% ham paxta terilmagan. Moliya vaziri o'rinbosari Dilshod Sultonovga ko'ra, paxtadan O'zbekistonning 1 yillik davlat byudjetiga 1,5% daromad tushadi.